Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Bugundan boshlab Mahorat akademiyasida Art School deb nomlangan darslarni tashkil qilishni niyat qilib oldik. Bu darslarimiz orqali ijodkorlik qobiliyatlaringiz yanada oshishiga ishonamiz. Bugungi darsimizda florariumlar haqida sizga ma'lumot beramiz. Xo'sh, florarium o'zi nima? Florarium bu shisha idishdagi o'simliklar dunyosi hisoblanadi. Florariumni yasashda turli xil shisha idishlardan, akvariumdan, geometrik shakllardan yasalgan shisha idishlardan foydalanishimiz mumkin. Florarium bu xonangizni interyerini yanada ko'rkamlashishiga, o'zingizni esa tirik o'simliklar dunyosida tushib qolganday his qilishingizga yordam beradi. Hozirgi kunda florariumning juda ko'p turlari bor. Terrarium, Messarium, Riparium va boshqalar. Keling, hozir siz bilan florariumni bir namunasini yasab ko'ramiz. Buning uchun bizga turli xil rangdagi toshlar, kaktus guli, bezak uchun sun'iy gullar, o'yinchoqlar, tuproq, shisha idish, qo'lqoplar. Birinchi navbatda tosh bo'laklarimizni shisha idishimizga solib olamiz. Endi esa toshlarimiz ustidan tuproqlarni qo'yib chiqamiz. Gullarimizni ikki bo'lamiz. Ustozlar, ajoyib kompozitsiyamiz tayyor. Albatta, buni sinf jarayonida qo'llang va o'z bog'ingizni yarating. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizni albatta kuzatib boring.